Hamsoya, sug'or bo'lgan bo'lsangiz bizlar ham ichaylik bir. Faqat men qaytdim. Svito uydamilar? Kim bu? Bachamku qamoqdan keldi. Faqat lekin mana shu o'g'limiz o'zgarib ketibdi. Siz ham ancha qarib qolibsiz mani o'ylab. Svitnoyim ham yoshlari ancha o'tib qolibdi. Menda shuncha yil o'tdi. Qaytib sizlarning ko'zinglardan yosh oqishiga umuman qo'ymayman, ishonaveringlar. Hamsoya, o'g'lingiz necha yil qamalgan? 3 sutka qamaldi, o'tgan kun ketgan. Ha, o nimaga qamalgan? Qo'ylar boqib chiqar haydagan Timokin. Shunga paxta o'tib haydagan bu. Fermer yozib bergan ustidan o'tgan kun ketgan. Shunga shunchami? Ha, o. Amakimga ne unaqa bo'lgan paxan? 2 yil oldin unaqa emasdilar-yu. Bilmasam nima o'ylabsan chori? Bo'ynimda grijam bor, shuni tushirolman. Paxan hamma do'stlarim mani sotib ketdi. Shuncha yil o'tirib bitta narsani tushundimki, ota-onadan Ha, 2 sutka o'tirding-ku, kuchuk. 2 sutka o'tirding-ku, joni ham tegding-ku. Nima chizib tashlading? Tanangga nima bu? Tanimayapsizmi o'zingiz? Ada oilaviy tushgan rasmimiz esdalik uchun chizdirdim-ku. Bu onangmi bu? Ha, mana siz. Bu sanmi bu? Ha, man. Manmi bu? Ha. Ha, kastimim qani man? Kastimim qani? Kastim nima chizmading? Hamsoya, man rasmimni chizmabdi-da. To'g'ri gapiring qani onasini joni ham tegdingiz bor-ku. Bir bir bir. E, rahmat hamsoya. Bo'ynim qimirlashib qolibdi lekin.